Qizimizni tug'ilgan kuni. Baxshiroy. Ey, manga qara, vaqtim yo'q. Tushundingmi, ishim ko'p. Tushundim, xo'jayin. Xo'p bo'ladi. Xo'p. Ey, to'xtang, to'xtang, to'xtang. Voy, uzr, kechirasiz. Kelin, yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Ey, badalingga la'nat. Kech qolayotganda. To'xtab qoldimi? Ha, to'xtab qoldi. Xo'p. Shu paytda kech qolayotganda. Men ro'parangizda turadigan qo'shningizman. Sevimli Samarqand kabasa sexida ishlayman. Butun O'zbekistonda mahsulotimiz bor. Xohlasangiz beraman. Olasizmi? Halolmi o'zi bu? Voyu. Tekshir-tekshirdanmisiz? Aka, qarang. Halol degan sertifikati bor. Har 3 oyda sizga o'xshagan kattakonlar kelib, tekshirib-tekshirib ketishadi. Qizig'i yo'q menga. Qizig'i yo'q. Ha, qizig'i yo'q, qizig'i yo'q. Bitta shaharda, bitta domda, bitta podyezdda turamiz. Lekin bir-birimizni tanimas ekanmiz. Nimaga? Chunki qizig'i yo'q. Kimdir bormi? Ey, aytgancha, kecha eshitdingizmi, birinchi qavatdagi qo'shnimiz uyini milisa bosdi, milisa. Nima, so'ramadingiz-u? So'ramadingiz-u? Uyida tabletka sotar ekan nomard. Hech kim bilmas ekan. Nimaga? Chunki hech kimga qizig'i yo'q. Keyin ba'zilarga farzandi ham qiziq emas. Eng achinarlisichi, bugun farzandlarimiz bizga qiziq bo'lmasligi mumkin, lekin kelajakda farzandlarimizga biz qiziq bo'lmay qolishimiz mumkin. Shunaqa. Mana misol uchun hozir liftyorga ham qizig'imiz yo'q-da, aka, liftyorga ham. Ye, xayriyati xormanglar dimi qilib qolmadinglarmi? Padaringga la'nat, qiziq, lekin nega buzilib qoldi ekan a bu, a? Ye, xayriyat. Hech bo'lmasa liftyorga qizig'imiz bor ekan. Qiziq, qiziq, knopka bosilmadi, a? Yo'q. Hozir men korobkaga qarab kelay. Aka, sizga yurakdan maslahat beraymi? Hozir mana shu kolbasani oling. Uyingizga hamma ishingizni yig'ishtirib qaytib kiring. Nonushta qiling. Ular yaxshi inson. Oling. Sog' bo'ling, boshqatdan tanishganimdan xursandman. Onasi, Labi dadasi. Choy qo'yib tur.